Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefâ. Ve selamun alâ ibâdihillezîne istafâ. Minel mufessirîne vel muhaddisîne vel fukahâ. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Kâlallahu azze ve celle. Ebâ ve istekbere ve kâne minel kâfirîn. Qalb kasalliklaridan kibr haqida suhbat bo'layotgan edi. Kibr kasalligi shunchalik xatarli bir kasallikki, kibr sababli inson hatto dindan chiqib ketishi mumkin. Kofir bo'lib abadiy do'zoxga ketishi mumkin. Buni misolini Alloh taolo Qur'onda keltirdi. Farishtalarga odamga sajda qilinglar deganida, farishtalar bilan birga iblis ham bor edi. U sajda qilishdan bosh tortdi. Mana shuni Alloh taolo Qur'onda aytdiki: "Aba, ya'ni bosh tortdi va istakbara va kana minal kafirin." Kibr qildi va kofirlardan bo'ldi. Demak, mana shu kibr qilishi kofir bo'lishiga sabab bo'lyapti. Shu kasallikka nihoyatda xatarli ekanligini bildiradi. Va İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Qalbida zarra miqdoricha kibri bor odam jannatga kirmaydi" dedi. Mana shu hadisdan ham bu kasallikka xatari ma'lum bo'ladi. Kibrni rukunlari zikr qilingan edi. Shulardan biri kibr qilinadigan narsa, ya'ni inson qaysi sababdan kibrlanadi? Nima uchun o'zini ustun qo'yadi boshqalardan? Mana shu bir rukni edi. Inson qachonki o'zida bir kamol sifatlaridan birini, ya'ni biron bir fazilatni o'zida bor deb e'tiqod qilsa, shunga ishonsa, shunda o'zini ulug' sanashni boshlaydi. Va o'zini ulug' sanagandan keyin kibrlanishni boshlaydi. Ya'ni o'zini boshqadan ustun qo'yishni boshlaydi. Va bu kamol sifatlari dini va dunyoviy bo'lishi mumkin. Dini bo'lganlari ilm bilan amal va dunyoviy bo'lganlari ular naslu nasab, husnu jamol, kuch-quvvat, mol-u dunyo va insonni qo'l ostidagi yoki tarafdorlarini, xodimlarini ko'pligi. Umuman olganda 7 qismga bo'lishgan ulamolar. Mana shu 7 qismni ko'radigan bo'lsak, birinchisi amaldan boshlasak, amali ya'ni toat ibodati. Albatta bu yerda diniy amal nazarda tutilyapti. Demak, toat ibodati bilan kibrlanishi mumkin. Va buni kibrlanishi masalan ba'zi amallari taqozo qiladi. Ya'ni qalbdagi kasallik tashqariga ba'zi amallari chiqishiga sabab bo'ladi. Masalan, u odamlar birinchi unga salom berishini xohlaydi. Chunki o'zini taqvoli deb biladi, boshqalar u darajada amal qila olmaydi va u boshqalarni o'zidan past ko'radi. Shuning uchun bular birinchi salom berish kerak menga degan fikrda bo'ladi. Yoki odamlardan biriga u birinchi salom bersa, yoki birovni salomiga chiroyli bir alik olsa, bir tabassumini yaxshi holatda alik olsa, shuni ularga bir yaxshilik, minnat, ehson qilyapman deb biladi. Bular men birinchi salom berganim uchun yoki chiroyli alik olganim uchun bular mendan minnatdor bo'lishi kerak deb biladi. Va o'zini o'sha odamlari eng yaxshisi deb biladi. Va odamlar menga xizmat qilishi kerak deb biladi. Mana shu fikrlarda bo'ladi. Odamlar unga yaxshilik qilish kerak, lekin u yaxshilik qilishi shart emas. Odamlar uni ziyorat qilishi kerak, lekin uni ziyorat qilishi shart emas. Va ularni o'ziga xizmat qildirishni xohlaydi. Agar odamlar xizmat qilmasa hayron qoladi. Yani nimaga xizmat qilmayapti? Mendagi taqvoli odamga deb biladi. Va majlislarda unga joy berilishini xohlaydi. To'rda joy berishlarini va odamlari tilida zikr qilinishini, maqtashlarini xohlaydi. Demak, mana bu o'zini ustun qo'yish bo'ladi. Amali sababli. Taqvosi, toat ibodati sababli o'zini ustun qo'yish. Bu dunyoga bog'liq ustun qo'yish. Oxiratga bog'liq ustun qo'yish
Çünkü bu bütün insanlar halak bo'lganda bo'ladi. Yani bunlar ahiret kuygan. Bu insanlar hamısı juda bir xatarda do'zoxga ketyapti ve o'zini najot topganda bo'ladi. Halbuki agar mana shu fikri bo'lsa uni, agarcha ochiq birovga aytmasa ham ongini ostida mana shu fikr bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zini gaplaridan, o'zini tutishidan mana shu ishonchi borligi ma'lum bo'ladi ba'zan. Agar shu ishonchi bo'lsa, qaytanga o'sha odam halokatda bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Imom Muslim rivoyat qiladi. Idza sami'tum ar-rajula yaqulu halaka an-nasu huwa ahlakuhum. Bir kishini odamlar halok bo'ldi deyotganini eshitsanglar, o'sha odam eng halok bo'lgani o'sha. Ya'ni odamlar buzilib ketdi deyotgan odamni eshitsanglar, bilinglarki, o'sha odam o'zi buzilgan bo'ladi, o'zi halok bo'lgan bo'ladi. Nima uchun? Chunki u odamlarni past ko'ryapti. Va o'zi xotirjam bo'lib qolgan o'zidan. Holbuki xotirjamlik va noumidlik mumkin emas. Inson hamisha qo'rquv va umid orasida bo'lishi kerak. Oqibatidan qo'rqib turish kerak. Alloh taoloning makridan qo'rqish kerak. Va bir insonni past sanashini o'zi eng katta yomonlik. Bunga ham ochiq hadis kelgan, Imom Muslim rivoyat qiladi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Kafa bil mar'i sharra an yahqira akhahul muslim." Kishiga musulmon birodarini haqir ko'rishi yetarli yomonlikdir. Ya'ni musulmon birodarlarni o'zidan past ko'ryaptimi? Mana shu odam yomon desangiz bo'ladi. Bemalol payg'ambarimiz aytayapti buni chunki. Mana shu yomonlikki o'ziga yetadi. Agar boshqa biror yomonligi bo'lmasa ham. Va ulamolar aytganki, shu hadis sharhida ahohul muslim deyapti, musulmon birodari. Demak, musulmon bo'lgan har kishi kiradi bunga. Va bu yerda aytilmayapti taqvoli yoki fosiq. Demak, fosiq odamni ham inson past ko'radi. Modomiki musulmon ekan, uni inson past ko'rishi mumkin emas, haqir ko'rish. O'sha fisqini, gunohini yomon ko'riladi. Gunohi yomon ko'riladi, lekin o'sha odamni past ko'ramiz. O'zingizni ustun ko'ramiz undan. Va insonlar mana shu ibodati ko'p odamga, taqvoli odamga yaxshi muomala qilishadi. Alloh uchun uni hurmat qilishadi, ehtirom qilishadi. Allohga yaqin banda deb unga mana shu munosabatda bo'lishadi. U bo'lsa insonlarga past nazar bilan qaraydi, ya'ni haqorat ko'zi bilan qaraydi. Alloh taolo shu insonlarni solih holatga keltirib qo'yishi mumkin, muttaqi qilib qo'yishi mumkin. Bu odamni bo'lsa fosiq qilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun inson xotirjam bo'lmasligi kerak. Ikkinchi sabab ilm. Ilm bilan inson kibrlanadi. Bu ham ba'zan kibrga sabab bo'lishi mumkin va ko'p holatda inson shu sababli o'zini ustun ko'radi boshqalardan. Va bu ham aynan dunyoviy o'zini ustun qo'yishi hozir zikr qilingan misollarga aynan to'g'ri keladi. Ya'ni boshqalar birinchi salom berishini xohlaydi. Boshqalar uni ziyorat qilsin, u ziyorat qilmaydi. Odamlar unga joy bersin, odamlar unga xizmat qilsin, mana shu narsalar xohlaydi. Uxroviy ustun ko'rishi qanday bo'ladi? U Allohning nazdida o'zini bir martabasi bor deb o'ylaydi. Allohning nazdida men afzalman deb o'ylaydi. Boshqalardan o'zini afzal ko'radi. Va odamlar uchun ko'proq qo'rqadi. O'zi uchun qo'rqqandan ko'ra. Va o'zi uchun bo'lsa ko'proq umid qiladi, odamlar uchun kamroq umid qiladi. Ya'ni odamlar uchun qo'rqadiki, bular do'zoxga ketib qolmasa deb qo'rqadi. Xuddi o'zi uchun jannatni kafolatini olgandek. Va bu narsa ko'pincha insonning gaplaridan ham ma'lum bo'ladiki, ya'ni insonlarga gapirayotganda xitob bilan gapirishdan ma'lum bo'ladi. Allohdan qo'rqinglar, bo'lmasa do'zoxga ketasizlar degan xitoblardan ma'lum bo'ladi. Ya'ni ular do'zoxga ketishi mumkin, bu odamning o'zi yo'yo omonda bu narsa. Xotirjam. Haqiqiy ilm egasi bunday bo'lmaydi. Buni sababi haqiqiy ilm insonga Robbini tanitadi va insonni o'zini tanitadi va oxirat va dunyoning haqiqatini inson biladi. Savol bo'ladiki, nima uchun ba'zi insonlar ilmi oshgan sari ularning kibri va xotirjamligi oshadi?
Ya'ni borgan sari o'zini baland ko'rib, boshqalarni past ko'rib boradi. Ilmi oshgan sari. Va xotirjamligi ortadiki, oxiratdan qo'rqmay qoladi. Ya'ni go'yoki unga jannat vojib bo'lgandagi o'zini his qiladi. Buni ulamolar bir nechta sababini aytishgan. Birinchi sababi bu odam ko'pincha haqiqiy ilm bilan mashg'ul bo'lmaydi. Ya'ni haqiqiy ilm egasi emasligidan bo'ladi. Balki ba'zi masalalarni bilib olish bilan mana shu narsa ilm deb o'yladi. Ya'ni ba'zi fiqhiy masalalar, ba'zi ahkomlarni bilib olish bilan demak odamlar unga olim deydi, u ham o'zini olim deb o'yladi. Haqiqiy ilm nima? Haqiqiy ilm insonga Allohni tanituvchi va insonni o'zini tanituvchi, dunyo va oxiratni tanituvchi ilm bo'ladi. Haqiqiy ilm insonda qancha ko'paysa, uni qo'rquvi va tavozusi kuchayadi. Unda xoksorlik paydo bo'ladi. Ilmi oshgan sari qo'rquvi oshib boradi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Innama yaxshalloha min ibadihil ulama." Allohdan faqatgina ulamolar qo'rqadi. Olimlar qo'rqadi deyapti Alloh taolo. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, haqiqiy ilm mana shu Allohdan qo'rquv hosil qiladigan ilm bo'ladi. Kalbiy rivoyat qiladi, Hasan Basriyni Makkada ko'rib qoldim dedi. Va undan bir narsa so'radim, menga javob berma. Keyin men aytdimki, "Ey fuqaholar jamoasi, sizlardan narsa so'rayapman, sizlar javob bermayapsizlar." Shunda Hasan Basriy aytdiki, "Tushmagur, sen hayotingda hech faqih ko'rdingmi?" dedi. Ya'ni Hasan Basriyga faqih deb murojaat qiluvdi. Faqihlar jamoasi. Hasan Basriy jahli chiqdiki, "Umringda faqih ko'rganmisan?" "Va hal tadri manil faqih?" Faqih kimligini bilasanmi dedi. "Innamal faqihu az-zahidu fid dunya." Faqih dunyoda zohidlik qiluvchi odam. Dunyoga beraqvat bo'lgan odam. Dunyoni sevmaydigan odam. Ar-ragibu fil akhirah. Oxiratni yaxshi ko'radigan odam. Ad-da'ibu fil ibadati al-basiru bi dini. Ibodatida davomli, dinini yaxshi tushunadigan odam. Hasan Basriydan rivoyat qilinadi. Sunani Dorimiyda aytadiki, ilm ikki ilmdir deydi. Biri qalbdagi ilm, mana shu haqiqiy foydali ilm deydi, ikkinchisi tildagi ilm. Va bu Allohni insonlarga qarshi hujjati. Sa'd ibn Ibrohimdan so'rashdiki, Madina ahlini eng faqihi kim deb so'rashdi. Shunda aytdiki, Robbidan eng ko'p qo'rqadiganida. Yahyo ibn Abi Katir ham aytadiki, olim Allohdan qo'rqadigan odam. Demak, mana bu yerdan haqiqiy ilm nimaligi ma'lum bo'lyapti. Insonda haqiqiy ilm bo'lmasa, uni ilmi oshgan sari kibri oshib boraveradi. Xotirjamligi ham oshib boraveradi. Lekin qachonki haqiqiy ilm bo'lsa, ilmi oshishi bilan uni qo'rquvi va xoksorligi oshib boraveradi. Albatta, bu yerda bir masalani aytib o'tish kerak. Salaf solihinlari ko'p gaplari keldiki, haqiqiy olim bu Allohdan qo'rquvchi odam degan ma'noda so'zlar juda ham ko'p. Mana shu so'zlar borasida yoki mana bu oyatda kelgan Allohdan faqatgina olimlar qo'rqadi. Demak, o'sha qo'rqadigan odam olim bo'ladi degan ma'noda. Shariatni insonlarni tarbiya qilishini, manhajini, uslubini tushunish kerak. Shariatni tabiatini tushunish kerak inson. Mana shunda anglashilmovchilik bo'lmaydi. Odatda insonlar shariatni tarbiya uslubini noto'g'ri tushungani uchun ko'p o'ziga tegishli bo'lmagan oyat va hadislarni o'ziga soladi. Bir nechta misollar bilan oydinlashadi bu. Masalan, shariatni boyga qiladigan xitobi bor, boyga aytgan ba'zi hukmlari bor va faqirga aytgan ba'zi hukmlari bor. Mana shuni farqlash kerak bo'ladi. Faqir boyga aytilgan hukmni o'ziga tatbiq qila olmasin. Menga deb tushunmasin va boy faqirga aytilayotgan tavsiyani hukmni o'ziga deb tushunmasligi kerak. Har kishi o'zini dorisini ichish kerak. Birovni dorisini ichgan odam bu narsa foyda emas, zarar keltiradi, kasal bo'ladi. Shariat har bir odamga o'ziga kasalligiga muvofiq dori beradi.
Masalan shariat faqirga aytadiki, sen iffat qilgin deydi. Tamagirlik qilmagin, odamlardan so'ramagin, imkon boricha sabr qilgin. Hojatingni yashirgin. Yolg'iz Allohdan so'ra. Sabr qilgin deydi. Ya'ni so'rashdan uni qaytaradi. Ruxsat ham beradi, juda ham zarurat holatida, lekin iloji boricha insonlar qo'liga qaramaslikka, so'ramaslikka uni targ'ib qiladi. Boyga nima deydi? Boyga aytadiki, sen infoq qilgin deydi. Seni qo'shning och ekan, sen to'q bo'lsang, gunohkor bo'lasan. Molingdan vojibini chiqarmasang, harom bo'ladi moling. Boyga aytadi, ehson qilgin. Demak, har biriga alohida har xil hukmlar berilyapti. Endi faqir nima qiladi odatda? Boyga aytilgan hukmni oladi. Bularga bizga berish vojib-ku deydi. Bular bizga bermayapti. Doimiy ko'zi o'shalari qo'lida va so'raydi borib, bu narsa senga aytilmayapti-ku, bu unga aytilyapti. Senga shariat buyurlayotgan narsa iffat qilish, sabr qilish, mehnat qilish. Boy bo'lsa faqirlarga aytilgan hukmni oladi. Bular sabr qilish kerak, bular bizdan so'rash kerak emas, bular Allohdan so'rasin. Allohga yaqin qilish kerak, Alloh rizqni beradi deydi. Senga bu narsa aytilmayapti-ku, senga Alloh bergin deyapti, molingdan chiqar deyapti. Mana bu birovni dorisini ichish bo'lyapti bu yerda. Shariat hammaga o'ziga xos tarbiyalaydi. Yana bir misoli jihodga chiqqan odam bilan uyda o'tirgan odam. Shariat uyda o'tirgan odamga aytadiki, mujohidlar bilan uyda o'tirgan odam hech qachon barobar bo'lmaydi. Mujohidlarni Alloh taolo darajalarini baland qiladi. Alloh taolo jannatda ularga hurlar beradi. Butun gunohlarni mag'firat qiladi. Va mana shu fazilatlari sanin. Lekin mujohidga aytadiki, maydonga chiqqan jihod qilib yurgan odamga shariat boshqa narsani unga buyuradi. Unga boshqacha tarbiya qiladi. Unga aytadiki, al-mujahidu man jahada nafsa. Sahih hadisda keladi. Haqiqiy mujohid o'z nafsiga qarshi jihod qilgan odam. Taqvo qilgin sen endi. Muhojir Alloh harom qilgan narsalardan hijrat qilgan odam. Haromlardan tiyilgan, taqvo qilgin deydi. Demak, ikkalasiga ikki xil narsa buyurilyapti. Endi nima bo'ladi? Musulmonlar odatda qanaqa tushunadi? Uyda o'tirgan odam mujohid haqida kelgan ahkomlarni o'ziga oladi. Uyda o'tirgan odam aytadiki, mujohid o'zining nafsiga jihod qilgan odam deydi. Mana men nafsimga qarshi jihod qilyapman. Men ham mujohidman. Vaholanki u senga aytilmayapti. U maydonga chiqqan odamga ani endi o'zingni tarbiyalagin deb aytilgan. Maydondagi mujohid bo'lsa, uyda o'tirgan odamga kelgan tarbiyani o'ziga oladi. U nima deydi? Mana men insonlarning eng afzaliman. Mana Qur'onda oyatlar bor, insonlarning eng afzaliman, qolganlar bizga yetmaydi hech qachon. O'zini baland tutar. Vaholanki u senga aytilayotgani-yu. Senga aytilyaptiki, haqiqiy mujohid nafsiga jihod qilgan. U narigi odamga aytilyapti. Demak, almashtirib qo'yish kerak emas. Aynan mana shunaqa ilm bilan shug'ullanuvchi odam bilan ilm bilan shug'ullanmaydigan odamga ham shariat farqli ahkomlar beradi. Ilm bilan qiziqmaydigan, shug'ullanmaydigan odamga shariat aytadiki, biluvchilar bilan bilmaganlar barobar bo'lurmi deng. Alloh taolo ulamolarni darajasini baland qildi deng. Hadislarda ulamolarga yer yuzidagi bor maxluqlar hammasi istig'for aytadi. Dengizdagi baliqlar, osmondagi qushlar va uyasidagi hattoki chumolilar istig'for aytadi. Va ularni baland darajalarini zikr qiladi. Toki ilmga targ'ib qilish uchun. Lekin olimlarga nima deydi? Olimlarga aytadiki, innama yaxshalloha min ibadihil ulama. Allohdan faqatgina olimlar qo'rqadi. Ya'ni sen Allohdan qo'rqsang olim bo'lasan. O'zingni olim deb yurmagin. Haqiqiy olim dunyodan zohid bo'lgan odam, oxiratga moyil bo'lgan odam, oxiratni sevadigan odam, shunga harakat qiladigan odam. O'zingni faqih yoki olim deb sanamagin. Endi bu yerda musulmonlar odatda qanaqa tushunadi? Boygindagi o'zini dorisini emas, birovnikini ichib oladi. Ilm bilan shug'ullanmayotgan odam olim haqidagi hukmni oladi, aytadiki, haqiqiy olim Allohdan qo'rqqan odam deydi. Mana men taqvo qilyapman, ibodat qilyapman,
Mana shu haqiqiy ilm o'zi ham shu. İlim olishim endi shart emas. Olim bo'lsa nargi odamga kelgan hukmni oladi. Olimlar eng afzal, ularning darajasi eng baland. Hamma istig'for aytadi, demak jannatga kirishim meniki aniq. Men boshqalardan ustunman. Vaholanki u senga aytilayotgani yo'q. Senga aytilyaptiki, Allohdan qo'rqsang olim bo'lasan. Qo'rqmasang bu ilmingni foydasi yo'q. Demak, mana bu shariatda tarbiya qilishdagi manhaj. Har kishi o'ziga kelayotgan xitobni bilib olishi kerak. Aralashtir. Har kishi o'zini dorisini ichsin. Demak, inson ilmi oshgan sari kibrini oshishini birinchi sababi haqiqiy ilmi yo'qligi. Oxirat ilmi deyiladi. İkinci sebep, ulamolar aytishganki, ilimge başlayakken payti bir insan içi iflas bo'lgan holatda başlaydı bazen. O'zini tazkiya qilmagan holatda qalbidagi kasalliklarni poklamagan holatda başlaydı. Natijada ilim iflas bir joyga ekiladi. Iflas bir joyga ekilgandan keyin u samarasini bermaydi yoki yomon samara, achchiq samaralarni beradi. Va bu narsa hammaga zohira, uni achchiq mevalar. Ilmni insonlar dunyoda nimalarga ishlatyapti? Ma'lum narsa. Buni oddiy misoli, masalan, ilm bilan shug'ullanishdan oldin bir insonni ulug'likka moyilligi bor, ya'ni kibri bor qalbida. O'zini insonlardan ustun tutishni xohlaydi bir inson. Shu narsa ilm bilan shug'ullanishdan oldin bor edi. Endi u ilm bilan shug'ullanishni boshladi. Ilm olyapti. U ilgari kibrlanadigan bir narsasi yo'q edi u. Lekin ilm olganidan keyin unga kibrlanishga sabab paydo bo'ldi ani. Va unda moyillik bor. Ani endi u kibrlanadi, boshqa nima qiladi? Chunki kibrni asli unda turibdi. O'zini ustun qo'yishi unda moyilligi turibdi. Va unda endi narsa paydo bo'ldi. O'zini ustun qo'yadigan ilm paydo bo'ldi. Albatta u o'zidan o'zi o'zini ustun qo'yishni boshladi. Shuning uchun bunaqa odam ilmi ortgan sari endi kibri ortadi. Lekin ilm olishdan oldin qo'rqadigan odamchi? Allohdan qo'rqib yurgan odam bu ilmni biladiki insonga qarshi hujjat bu. Qiyomatda o'ziga qarshi hujjat bo'ladi. Bu mas'uliyat. Bu ilmni yetkazish mas'uliyati bor birinchidan. Haqqi yetkazish oson emas. Haqqi yetkazsiz hech kim sizga gullastalar taqdim qilmaydi. Haqqi yetkazsiz qamashadi, azoblashadi, otishadi sizni. Va uni g'olib qilish kerak bo'ladi. Bu ilmni faqat yetkazish emas, ba'zilar o'ylaydi, faqat dars bersam bo'ldi. Uni kuch bilan yer yuziga g'olib qilish kerak, uni o'rnatish kerak. Allohning hukmini o'rnatish kerak. Uni faqat dars berib o'tib ketilmaydi bu narsa. Mana shu ishlarni qilmasa bu qiyomatda mas'uliyat bo'ladi, hammasiga javob berish kerak. Mana shuni bilganidan keyin ilmi oshgan sari uni qo'rquv oshadi. Xoksorligi oshadi. Mana bu ikkinchi sabab bo'ladi. Kibrni sabablaridan yana biri naslu nasab. Inson naslu nasabi bilan ham kibrlanadi. Masalan, sharafli nasabga ega o'zini ustun qo'yadi, boshqalarni past ko'radi. Insonlar bizga xizmatchi bo'lish kerak. Va bu narsa oddiy paytlarda ba'zan bilinmaydi. Qachon bilinib qolishi mumkin? Inson g'azablangan payt. G'azablangan paytida, chunki uni aqlini g'azab to'sib qo'yadi va yashirin kibri chiqib ketadi. Buni misollari hadisda keladi. Masalan, Abdulloh ibn Muborak va Imom Ahmad rivoyat qilgan hadislarda Abu Zar radhiyallohu anhu urushib qoldi bir sahoba bilan. Sahobalari payg'ambarimiz bosqichma-bosqich tarbiya tazkiya qilib kelgan. Abu Zar urushib qoldi, jahli chiqib aytdiki, "Yabna Savda" dedi. Ey qora xotinni o'g'li dedi. Qora ayolni o'g'li dedi. Ya'ni uni Habashi ekanligi bilan qora ekanligi bilan aybladi ya'ni. Shuni past sanadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki, oq ayolni o'g'li qora ayolni o'g'lidan ustun emas dedi. Va ba'zi rivoyatlarda keladi, senda johiliyat bor ekan. Shunda Abu Zar nima qiladi? Yerga yotib, yuzini yerga qo'yadi. Bir yuzini yerga qo'yib, aytadiki, yuzimga oyog'ingni qo'ymaguningcha turmayman. Bu yerda bir narsa bor, sahobalarning kichik ishlarida katta ma'nolar bo'ladi.
Nima uchun Abu Zar kechirim so'rab qo'ya qolmadi? Kechirim so'rasa ham hal bo'lardi. Ya'ni rizolik, haqqini halol qilsa hal bo'lardi shu masala. Lekin Abu Zar uni maqsadi kibr kasalligini qalbidan ildizi bilan chiqarib tashlash. Kibr bo'lsa bu zillat bilan chiqadi. Zillat bilan davolanadi. Shuning uchun bir yuzini yerga qo'ydi, ikkinchi yuziga uni oyog'ini qo'ydi. Va bu kasallik ildizi bilan chiqarib tashladi. Yana bir hadisda Abdulloh ibn Ahmaddan ikki kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldida bir-biridan faxrlanishni boshlashdi. Bir-biriga aytishdiki, ana fulan ibn fulan, faman anta la ummalak. Men falonchini o'g'li falonchiman. Sen kimsan? Ey onasi yo'q dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdiki, iftahara rajulani inda Musa alayhisalom. İki kişi Musa alayhisalomning orasida mana shunday bir-biri bilan faxrlangan edi. Faqala ahaduhuma ana fulan ibn fulan hatta adda tis'atan. Shularni biri aytdiki, men falonchi o'g'li falonchiman deb 9 ta ota bobosini sanadi. Ya'ni shunaqa asl bir nasldan edi. Fa auhallohu ta'ala ila Musa alayhisalom. Alloh taolo Musa alayhisalomga vahiy qildi shu payt. Qul lillazi iftakhara bal tis'atu min ahlinnar va anta ashiru. Faxrlangan odamga aytganki, o'sha 9 talasi ham do'zax ahlidan. Sen 10-chisisan. Ota bobolaringdan qo'shilib hamin jahannamisan. Takabburni 4-chi sababi husnu jamol. Odatda bu ayollar orasida bo'ladi va bu narsadan boshqalari ayiblash kelib chiqadi, g'ibat qilish kelib chiqadi. Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadi, bir ayol kirdi payg'ambarimizning oldiga. Faqultu bi yadi hakaza ay annaha qasira. Men qo'lim bilan bunday qildim. Ya'ni uni kaltalikni ishora qildi. Bo'yini kaltalikni ishora qildi. Faqala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qad iqtabtaha. Payg'ambarimiz aytdilar, g'ibat qilib qo'yding-ku. Mana buni sababi, demak, qalbi ichidagi yashirin kibr. Agar Oysha onamiz o'zi ham kalta bo'lganda bunaqa demagan bo'lar. Bu yerda aytishganki, ulamolar, demak, o'zini qaddi-qomati bilan bu yerda ujublanish bo'ldi. Va nargi ayolni natijada bo'yini pastsanadi, demak, kamsitdi va o'sha gap undan chiqdi, sodir bo'ldi. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keyin uni tarbiya qilib tushuntirdi. 5-chi sabab moli dunyo bilan inson kibrlanadi. Masalan, buni ko'rinishi podshohlar o'zini xazinalari bilan kibrlanadi. Tijoratchilar o'zining do'konlari bilan, mollari bilan va dehqonlar yerlari bilan, dalalari bilan, fermerlar chorva mollari bilan, boylar kiyim-kechaklari, ulovlari, hovlilari bilan kibrlanishadi. Faqirlari past sanashadi. Masalan, aytadiki, sen bir bechorasan. Xohlasam sendakasini 10 tasini sotib olaman. Sendan ustun odamlarni ishlataman men. Sen kimsan? Sen nimang bor? Sen bir yilda ishlatgan pulni men bir kunda ishlataman. Mana shunaqa gaplar chiqadi ekan. Demak, u boylikni afzal sanayapti, faqirlikni past ko'ryapti. Aslida faqirlikni islomda fazilatlari ko'p. Boylikni bo'lsa zararlari ko'p. 6-chisi kuch quvvat bilan kibrlanish. Va 7-chisi insonni tarafdorlari bilan, yordamchilari, qo'l ostidagilari, qarindoshlari bilan, farzandlarini ko'pligi bilan, xizmatchilarini ko'pligi bilan, yo shogirdlarini ko'pligi bilan, voiz ulamolari orasida muxlislarini ko'pligi bilan, mana shu podsholari orasida lashkarlarini ko'pligi bilan kibrlanish. Demak, kibrlanish nima bilan bo'ladi? Ne'mat, bir ne'mat bilan bo'ladi. Va inson qaysi narsani kamol deb hisoblasa, bir fazilat deb hisoblasa, shu narsa bilan kibrlanadi. Agarchi u narsa haqiqatda fazilat bo'lmasa ham. Chunki ba'zan ko'riladi, fosqlar ko'p sharob ichishi bilan ham kibrlanadi, maqtanadi. Vaholanki u fazilat emas aslida. Yoki zino qilishi bilan kibrlanadi. Demak, inson nimani kamol fazilat deb hisoblasa, ana shu narsa bilan kibrlanadi. İnşallah shunchaga cheklanamiz. Keyingi darsda tavozu va kibrni ba'zi ko'rinishlari, alomatlari va shuni muolajasini o'tamiz, Alloh nasib qilsa.
Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka